Birinchi va ikkinchi homiladorligimdagi farqlar. Menda o'g'il va qiz versiyasi. Birinchi homiladorligimda har kuni limon yerdim. Limon yemagan kunim bo'lmagan. Ikkinchi homiladorligimda esa klubnikani sezon paytida deyarli har kuni yedim. Ovqatlanishga keladigan bo'lsak, birinchi va ikkinchi homiladorligimda ham bir xil o'tgan xambarli ovqatlarni va shirinliklarni maza qilib yeganman. Ikkala homiladorligimda ham umuman toksikoz bo'lmaganman, ko'nglim aynib qiynalmaganman. Birinchi homiladorligimda ham va ikkinchisida ham albatta izjoga bo'ldim. Izjogani sababini bilganlar kommentariyaga yozib ketinglar, bu nima sababdan bo'ladi. Birinchi homiladorligimda yaxshigina ves olganman, даже achok bo'lib ishib ketganman. Ikkinchi homiladorligimda esa deyarli ves olmadim va achok ham bo'lmadim. Yana bitta men uchun farqi bu, birinchi homiladorligimda, ya'ni qizimda qornim tepada bo'lgan, ikkinchi homiladorligimda esa qornim pastga joylashgan. Birinchi homiladorligim ikkinchisiga nisbatan oxirgi oylari ancha yengilroq o'tgan. Ikkinchi homiladorligimda esa oxirgi oylari sal og'irroq o'tyapti. Sababi simfizitning birinchi darajasi bo'lgani uchun chanoq suyaklarimga og'riq beryapti. Sizlardagi farqlar qanaqa bo'lgan? Kommentariyaga yozib ketinglar.